Сахарный диабет, давление, o'sha позвоночник da og'riq, bu тоже oziqalar kelmaydi, o'shancha hali tizzalarimizda g'ij-g'ij boshlanadi, сухой ishqalangandan keyin yemirish boshlanadi. Mana bor ekan, davosi topilibdi 21-asr. Так что bularda man, masalan, 200% garantiya beraman, bizada результат lar zo'r bu narsa. Endi ehtiyot bo'lishga, buni подделка lari ham bor, ularni sizlar farqlay olmaysizlar, lekin подделка si ko'rinishda один к одному bo'lishi mumkin, lekin buni ichidagi masallig'ida u narsa yo'q. Просто, masalan, ortopedический стелька larimiz bor, o'sha yassi tuzatadi, lekin u materiali qanaqadir anaqadan, kartonga o'xshagan yoki bir dermatinga o'xshagan material bo'ladi. 3-4 oydan keyin uni almashtirish, bu garantiya 50 yil, представляете? И yana bu zarar emasda, chunki bizda o'zi tabiatdan yaralgan tabiiy mahsulotlar qo'shilgan, o'shaning uchun очищение qiladida organizmni. Так что bu haqiqatdan, lekin ozgina noqulaylik bo'lishi mumkin bir kimgadir 15 kun, kimgadir bir kun o'rganguncha, chunki bu o'zi nomi bilan korreksiya, o'sha suyagingizni korreksiya qilish kerakda. Haligi g'isht ham qolib ketsa, qolip yasashingiz kerak. Botmaydi, bu hammaga har xil, har xil. Masalan, mana man 8 oy, 9 oydan keyin manga hozir.